Sen ham o'zingda odam deb yursanmi? Men senga 6 oy oldin yozib edim. 5 minutdan qaytarib telefon qilaman, qarash ishim bor deb eding. Mana 6 oy o'tdi, 5 minut hali ham o'tmadi. Aka, mani aytganini qilmay, mallakning kattasini oldingiz. Yuborgan pullaringiz quruq joy tukatgali yetdi, boshqa hech qayerga yetmadi. Ustin jappoli, dashdan duol urmal, banya, kuxnya, tualet bor. Ularni nima qilamiz endi? Yana Turkka ketaman endi. Isha. Voy, do'stim, qanday zo'rman? Menim Mamarajabay, do'stim. Ketyapman. Ey, charchamaysanmi do'stim? Charchash yo'qmi? Nima qilyapsan do'stim? O'zing jat, o'zing tursan o'zi? Ko'rinmaysan qishloqlarda? Ey, menga qaray, bir $100 jo'natib ber, do'stim.